kompromatchilarga uzoq yillik qamoq jazolari so'raldi qadrli muxlislar eltuz o'z ko'rsatuvlarini davom ettiradi kecha o'n to'qqizinchi sentyabr kuni shayxontohur tumani sudida prokuror human nuqta uz sayti asoschisi va rahbari xurshid daliyev va o'zbek neft gaz shirkati matbuot kotibi siyovush hoshimovlarni o'n besh yilga ozodlikdan mahrum etish va uch yilga jurnalistik faoliyat bilan shug'ullanishini taqiqlashni so'radi ikkovlon o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining tuhmat haqorat va tovlamachilik moddalari bilan sudlanmoqda davlat ayblovchisi yana human.uz, sof.uz va terabayt nuqta uz tahririyati balansidagi beshta transport vositasi 10 ta ortiq kamera va kompyuter jihozlarini musodara qilishni so'radi davlat ayblovchisiga ko'ra human nuqta uz sayti asoschisi va rahbari xurshid taliyev hamda o'zbek neft gaz shirkati matbuot kotibi siyovush hoshimovlarga bazaviy hisoblash miqdorining olti yuz baravari bir yuz to'qson sakkiz million so'm miqdorida jarima solinishi lozim sudlanuvchi ahmadullo ahmadjonovni davlat ayblovchisi besh yilga uy qamog'iga hukm qilishni so'radi o'tgan hafta prokuror bandlik va mehnat munosabatlari vazirligining sobiq matbuot kotibi jurnalist mavjuda mirzayevaga uch yil davomida professional kasbiy faoliyat bilan shug'ullanishni taqiqlab uni olti yilga ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolashni so'ragan edi sudlanuvchilar shu yilning yigirma to'rtinchi yanvarida qamoqqa olingan va davlat xavfsizlik xizmatining gvardeyskiy nomi bilan tanilgan tergov izolyatorida saqlab kelinayotgan edi el uz o'zbekistonda bloger va jurnalistlarning qamalishi bilan bog'liq voqealar tafsilotini o'rganishda davom etadi kanalimizga obuna bo'lishni va videolarimizga izoh yozishni unutmang